Do'stlar, dunyoda любой joyda turib uyingizni haroratini bemalol mana shu telefon orqali boshlasangiz ham bo'ladi. Bittagina telefon orqali uyingizni isitib ham sovutsangiz ham bo'laveradi. Do'stlar, biz hozirgi kunda telefonda boshqalarda aqlli котёл lar оптом yasalib sotiladigan joyda turibmiz. Bu yerlar ham чугун hisoblanadi. Oddiy temirli ham qilib berishadi. Bu pozitsiyasiga qarab turib qilib berishadi. To'rt xil pozitsiyasi bo'ladi. Xohlagan variantlarni yasab berishadi. Xohlasangiz Wi-Fi ni o'rnatib berishadi, xohlasangiz без Wi-Fi ham qilib berishadi do'stlar. Miyalarga keladigan bo'lsa, miyalar ham mana shu yerdan boshlasam bo'ladi. O'zi заводской stabilizator kirib chiqish выход lari, undan tashqari esa mana bu kelar ahamiyat berib bersa, мест larda bor narsalar oddiygina котёл larga tiqib berishgan bo'ladi. Motorlar ham заводской motorlar qilib berishadi. Faqatgina kelishgan holatda mana bu yerni ochib tozalab o'tirmaysiz, mabodo tiqilib qoladigan bo'lsa, o'zi miyasi orqa oldi qilib to'g'rilaydi. Agar mabodo unaqa qilolmaydigan bo'lsa, заводской knopkasini bitta ezadigan bo'lsangiz, yana yutarib turib parchalab beradigan holda bo'ladi. Ichidagi listlar uchli, tashqi to'rtli hisoblanadi. Biz hozirgi kunda Farg'ona viloyati Dang'arada Nur Texno Groupda turibmiz. Narxlar keladigan bo'lsa, narxi 749 dollardan boshlanadi. 150 kvadrat metrli ag'i yo'qolib ketaveradi. Заводской xohlasa bunaqa suv iste'dodxonni qo'yib berishadi. Faqat endi bunisi komplektga qarab xohlasa qo'shtirasiz, xohlasa qo'shtirmasangiz ham bo'laveradi. Pastda nomerga aloqa chiqib, soqqani bosgandan oldin chiroyli narxlarda kelishgan holatda qilib.